Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. Holland tarix yaratishimizga bir o'yin qoldi. Buni amalga oshirish uchun borimni beraman. Erling Holland Chempionlar Ligasi finali haqida gapirdi. Turnirning hal qiluvchi bahsida Manchester City Inter bilan kuch sinashadi. Bellashuv 10-iyun kuni bo'lib o'tadi. Albatta, asabiyman va ayni damdagi mas'uliyatni his qilyapman. Lekin biz yaxshi jamoa ekanligimizga ishonchim komil. Chempionlar Ligasida g'alaba qozonish uchun bor kuchimizni berishimiz kerak. Tarix yaratishga bir o'yin qoldi. Buni amalga oshirish uchun qo'limdan kelgan barcha ishni qilaman. Har doim o'yinlarga bir necha kun qolganda ko'proq asabiylashaman. Lekin keyin atrofga qaraganimda va futbolchilarimizni ko'rganimda o'zimni xotirjam his qilaman. Bu mavsumda sovrinlar yutdik, o'zimni yanada ishonchli his qilyapman, deya Manchester City hujumchisining so'zlaridan iqtibos keltiradi Sky Sport Nation. 2022-2023 yilgi mavsumda shaharliklar allaqachon ikkita sovrin, Angliya Premier Ligasi chempionligi va Angliya Kubogini qo'lga kiritishdi. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga ham unaqangi mega gener, undan tashqari muskulmasli 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Al Ahli va Ash-Shabab Aubameyangni o'z safiga qo'shib olmoqchi hujumchi Chelsea bilan xayrlashish arafasida. Pierre-Emerick Aubameyang ham Saudiya Arabistoni chempionatiga ko'chib o'tishi kutilmoqda. Insider Fabrizio Romanoning yozishicha, Saudiyaning ikki klubi Al Ahli va Ash-Shabab Chelsea hujumchisini o'z safiga qo'shib olish bo'yicha taklif bilan chiqqan. Qayd etilishicha, gabonlik 33 yoshli forvard London klubini tark etish arafasida. Shunga qaramay, hujumchi Yevropa klubidan taklif tushgan taqdirda Osiyo klubiga o'tmoqchi emas. Aubameyang fevral oyida Amerikaning Los Angeles klubi taklifini rad etgandi. Ma'lumot uchun, 33 forward Angliya Premier Ligasi yakunlangan mavsumda 15 o'yinda bitta golga mualliflik qilgan. Karim Benzema: men hamisha musulmon o'lkasida yashashni istardim. Karim Benzema Al-Ittihod klubiga o'tish sabablarini aytib o'tdi. Men musulmonman, Saudiya esa musulmon davlat. Men hamisha bu yerda yashashni istaganman, dedi fransiyalik futbolchi. 35 yoshli futbolchi Al-Ittihod bilan 3 yillik shartnoma imzoladi. Uning bu jamoadagi yillik maoshi 100 million yevroga teng bo'ladi. Shomurodovga yangi imkoniyat. Abraham Angliyaga ketdi va uzoq muddat futbolga qaytmaydi. Bundan 2 yil muqaddam Genovadan Romaga 18 million yevro evaziga transfer qilingan Eldor Shomurodov uchun borlar safidagi faoliyati muvaffaqiyatli boshlangan edi. Legionerimiz Jose Mourinho qo'l ostida o'rtoqlik uchrashuvlarida raqiblar darvozasini ishg'ol qilgan va birinchi rasmiy uchrashuv va Konferensiyalar Ligasi saralash turnirida Ramzan Spor darvozasiga ham yo'l topgan edi. Lekin rimliklar Chelsea'ga sig'may qolgan yulduz Temi Abrahamni 40 million yevroga transfer qilgandan keyin o'zbek hujumchisining ishlari yurishmay qoldi. Jose Mourinho sekin-asta Eldorni zaxiraga muhladi. Shomurodovni imkoniyatni yaxshi bilgan A seriya jamoalari o'tgan yil yozda hujumchini so'rab, Roma eshigini ko'p bora taqillatdi, biroq rimliklar Mourinho talabi bilan Shomurodovni hech kimga bermadi. Joriy mavsumda vaziyat yanada og'irlashdi. Mourinho jamoaga Andrea Belotti va Paulo Dybalani olib kelgandan keyin Eldor chetga chiqib qoldi. Romada yarim yil davomida atigi 6 marta maydonga tushib, bir necha daqiqadan o'ynagan hamyurtimizni nihoyat qishda Spetsiyaga berib yubordi. Shomurodovni asosiy tarkibda chiqarib yuborgan Temi Abrahamning o'zi hozir murakkab ahvolga tushib qolgan. Angliyalik hujumchida avvalgi samaradorlik yo'q, u Paulo Dybala soyasida qolib ketdi. Jose Mourinho klubga Abrahamni sotib yuborishga ruxsat berdi. Rahbariyat yaqinda 25 yoshli futbolchi yozgi transferga qo'yilishini ma'lum qilgandi. Aksiga olib, Abraham mavsum oxirida jiddiy jarohat oldi. Endi uni hech bir klub rimliklardan istagan summa 45-50 million yevroga transfer qilmaydi. Tibbiy ko'rik Abrahamning chap tizzasidagi jarohat og'ir ekanini aniqladi. Mahoratli hujumchi jarrohlik stoliga yotishi kerak. Temi operatsiyani Angliyada o'zi yaxshi bilgan Londondagi klinikalardan birida qildiradigan bo'ldi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, Temi Abraham jarohatdan qutulib, maydonga qaytish uchun kamida 8 oy futboldan chetda yurishiga to'g'ri keladi. Demak, Jose Mourinho yozda hujum chizig'ini tartibga solish bo'yicha muhim qarorlarni qabul qilishga to'g'ri keladigan bo'lyapti. Shu o'rinda Eldor Shomurodov ham 30-iyunda Spetsiya bilan ijara shartnomasi tugagandan keyin Rimga, qardodon klubi ixtiyoriga qaytish kerak. Jose Mourinho Temi Abrahamning uzoq muddat safdan chiqqani uchun jamoadagi kam sonli markaziy hujumchilardan hisoblangan Eldor Shomurodovga yana imkoniyat berish kutilyapti. Shunga qaramay, o'zbek hujumchisining kelajagi hali ham ma'qul ekanini ham ta'kidlash kerak.
Legionerimiz ijara davomida o'z salohiyatini namoyish qila oldi deyish qiyin, chunki Eldor Spetsiyada boshlang'ich tarkibdagi joyini yo'qotib qo'ydi. Qolaversa, markaziy hujumchining 14 ta o'yinda atigi bitta gol urib, bitta assist qayd etgani ijobiy ko'rsatkich emas. Ko'ramiz, barchasini vaqt ko'rsatadi. Eldor Shomurodovning navbatdagi manzili qayer bo'lar ekan va qanday natija ko'rsatar ekan, buni esa vaqt ko'rsatadi.